Uyuğa naman şirin tayin bilen, yüreğim intikip uradı. Bir etraf otar kongilimden, meni xudo yaxshi ko'radi. Kaltakladı taşınım bilen dost, ganım ahvolimga kuladı. Bo'lsa bordir, filmda kam qoldim. Meni xudo yaxshi ko'radi. Af etguvchi gunohlarimni, yo'g'i yuz g'am bilen uradı. Oy, dard topsam ham sabr berguvchim, meni xudo yaxshi ko'radi. Burni olsa beradi uni, berganida kim ham so'radi. To'g'ri bor ekan, hayotda o'rnim, meni xudo yaxshi ko'radi. Dardli dilni, devona dilni, kim ham yo'qlab, kim ham suyadi. O'zi shundoq yaratib qo'ygan, o'zi shundoq yaxshi ko'radi. Kimlargadir yoqmas so'zlarim, yon yerini turtib qo'yadi. Aytgim kelar, aytganim siri, meni xudo yaxshi ko'radi. Gumon qilmang, shoir so'zini, ko'nglim og'rinadi, kuyadi. So'rolsangiz, so'rang o'zidan, meni xudo yaxshi ko'radi.